Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Videoni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. 29-iyul kuni amalda bo'ladigan valyutalar kursi bilan tanishing. Rossiyadan O'zbekistonga pul yuborish endi yanada qulay va tushunarli. Anjirpay – moliyaviy ishlaringiz uchun yagona ilova. Rossiyadagi bank kartalaridan Humo, Uzcard va Visa kartalariga pul o'tkazmalari, shuningdek, naqd pul yuborish xizmati ham mavjud. Kommunal xizmatlar, internet, TV, jarimalar, soliq va kredit to'lovlari, 24/7 qo'llab-quvvatlash xizmati. Anjirpay – Rossiyadan O'zbekistonga qulay pul o'tkazmalari. Ilovani barcha platformalardan yuklab oling. 1 AQSh dollari 12 050 so'mu 34 tiyin bo'lib, 61 so'mu 42 tiyinga qimmatladi. 1 yevro kursi 13 685 so'mu 57 tiyin bo'lib, 21 so'mu 80 tiyinga qimmatladi. 1 Rossiya rubli 153 so'mu 29 tiyin bo'lib, 20 tiyinga arzonladi. 1 qozoq tengesi 25 so'mu 21 tiyin bo'lib, 2 tiyinga arzonladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: Markaziy bank.